Zangiota tumani Soxkor mahallasida bo'ldi bugungi obyektimiz. Shundoq betonkadan kelganimizda Ibn Sino taxta bozorini shundoq yondagi mahallaga, ya'ni o'ng tomondagi mana shu ko'rib turgan mahallalarga kiriladi. Hurmatli obunachilar, betonkadan 400-500 metr ichkariga kirilganda joylashgan ikkita korobka hovlilarimiz sotuvda 1.75 sotuvdan 5 xonali qilib qurilgan. Bugun sizlarga shu ikkita hovlimizni bittasini video obzor qilib beramiz. Ikkalasi ham hozir sotuvda, uy egalari tomonidan reklama qilinmoqda. Batafsil pastda uy egalari nomerini qoldiramiz. Batafsil ma'lumot olishingiz mumkin va uy qurilishi jarayoni va nimalar ishlatilgan, podushkalari, tom yopilgan jarayonlari hammasi noldan videolari uy egalarida mavjud. Kerak bo'lsa so'rasangiz, tashab berishadi. Hurmatli obunachilar, va uyimizni oldi qismiga kirish darvozaxona oldiga ham bitta ikkita mashina sig'adiganli joy bor va kirish o'ng tarafda o'zini yashil maydonlari joylashgan. Hurmatli obunachilar, ko'rib turgan bo'lsangizlar, yashil maydonlari juda ham ko'pdi. Ikkita yonma-yon tushgan kottejimiz, bittasini ko'rsatib beraman. Bismillahirrohmanirrohim deb uyimizni ichiga kiramiz. Xo'p, kirganimizda bitta katta darvozaxona bo'ldi, bitta mashina, eplas ikkita mashina sig'adiganli joy bor. O'ng tarafda yozgi oshxonaga joy qoldirilgan. Ko'rib turgan bo'lsangizlar, bu tarafga yozgi oshxona desa bo'ladi. Fasad qismini ko'rinishi high-tech uslubida qurilgan uyimiz korobka holatida 1.75 sotuv yer maydoniga 5 xonali qilib qurilgan. Ko'rib turgan bo'lsangizlar, terrasalari ham mavjud, panoramali derazalar qo'yilgan. Mana obunachilar, hovlisi ham kattaroq, mana ko'rib turgan bo'lsangizlar, katta hovlisi. Fasad qismini ko'rinishi ikkita xuddi shunday uchastkalar mavjud, uy egalari tomonidan reklama qilinyapti. Uy egalari nomerini pastda qoldiramiz. Batafsil ma'lumot olishingiz mumkin va mana shu darvozaxona va bu yo taraf polni tegi podval qilingan. Hurmatli obunachilar, mana bu yo tarafdan keyinchalik yo'lak qovosi bo'ladi. Podval qismini ko'rinishi. Bismillahirrohmanirrohim deb kirganimizda bu taraf mana o'ng tarafimiz oshxonaga mo'ljallangan. Bu tarafda bunday bo'linadi, hurmatli obunachilar. Va bu taraf mana bu chiziqdan devor qilinsa, bu tarafi mehmonxona bo'ladi va o'rtada bitta xol mavjud bo'ladi degan, hurmatli obunachilar. Xo'p, bu taraf kirish bo'ldi. Kirganingiz chap tarafda 2-chi qavatga chiqish zinasi joylashgan va zinaning tagida umumiy sanozilga joylashgan. Umumiy sanozilni ko'rinishi, uy kommunikatsiyasi. Uyda svet, gaz hammasi sentralni. Xo'p, bu taraf bitta radiatorskiy spaniya bo'ldi, kattalar yotoqxonasi va kattalar yotoqxonasidan orqa hovlisiga o'tish eshiklari mavjud. Hozir orqa hovlisini ham ochib, chiroy qilib ko'rsatib beraman. 2-chi qavatga mana ko'rib turgan bo'lsangizlar, plita yotqizilgan. Devorlar sivoq holatida. Ko'rsatib beramiz. Bu tarafdan yaxshi ko'rinadigan hozir derazadan ko'rsatib beraman. Panoramali derazalar qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Xo'p, hurmatli obunachilar, endi kirish kirganimizda o'ng tarafda zina orqali 2-chi qavatga chiqiladi. Ikkinchi qavatga chiqib batafsil ko'rsatib beraman. Uy to'liq pishganishdan qurilgan, fasad qismi remontlari atachentadan qilingan. Xo'p, chiqqanimizda bu tarafdan keyinchalik hovlichaga qarab bo'linadi, bitta xona bo'ladi. Hurmatli obunachilar, shuni bo'lingandagi 5 xona bo'ldi, 5 xona plus oshxona bo'ldi. Panoramali derazalari mavjud hovliga qaraganda va o'ng tarafdan terrasaga chiqish eshiklari joylashgan. Terrasasining ko'rinishi bu tarafdan hovlisini ko'rinishi. Mana bu taraf chiqish zinasi, chiqqanimizda chap tarafda bitta umumiy sanozil joylashgan va ro'parada bitta yotoqxona va bu tarafda yana bitta yotoqxonasi joylashgan. Orqa hovliga qaragan ikkita derazalari mavjud. Uy sovuq holatida. Topa lombasi yopilgan, hurmatli obunachilar. Va orqa hovlidagi mana bu uchastkalar ham sotilyapti. Shu egalariniki. Pastda nomer qoldiramiz. Batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. 5 sotuv yer maydoniga tushgan, o'zligi uchun qurishgan ekan.
batafsil ma'lumot uchun o'zlariga telefon qilib ma'lumot olishingiz mumkin, hurmatli obunachilar. U prosta orqa tarafidan narigi ko'chada joylashgan. Xo'p, bitta katta yotoqxona bo'ldi va oxirgi xonamiz bolalar yotoqxonasi bo'ldi. Chiqqanimizda ro'parada joylashgan. Orqa hovlisiga qaragan derazalar mavjud, devorlar suvoq holatida, tepa lombaz yopilgan. 95 ming dollarga sotilayotgan karobka holatidagi uyimiz. Uy egalari tomonidan reklama qilinmoqda. Ikkita uchastka tushgan, to'kalar uchun yoki qarindosh urug'lar uchun zo'r variant deb o'ylayman, hurmatli obunachilar. Panoramali akfa derazalari qo'yilgan. Bu yo taraf aytib o'tganidek bo'linadi, bitta xona bo'ladi yana. Va chiqqanimizda chap tarafda bitta umumiy sanuzelga joy qilingan. Sanuzelda ham hovliga qaragan portichkalari mavjud. Birinchi qavat yana bir bor ko'rsatmoqman, hurmatli obunachilar, bu yo taraf mana yopiladi, mehmonxona bo'ladi bitta. Bu yo tarafda bitta kattalar yotoqxonasi, umumiy sanuzeli. Va bu taraf bunaqasi yopilsa bitta oshxona bo'ladi, hurmatli obunachilar. Endi hamma xohishiga qarab yoki bo'ladi yoki bo'lmay, prosta tak hol qilib qo'ysa ham bo'ladi. Bu yo taraf darvozaxonasi. Hurmatli obunachilar, hurmatli zang kuzatib borayotganlar, e'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Uy Bozor TV kanali bo'ldi. Uy haqida batafsil ma'lumot uchun uy egalari nomini pastda qoldiramiz. Batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Hammaga rahmat, sog' bo'ling. Salomat bo'ling.